Ramziy qiyomat kuni soati millari 4 soniya oldinga surildi. Endi yarim tungacha, ya'ni shartli global falokatgacha 85 soniya qoldi. Bu loyiha ishga tushirilganidan beri eng yuqori ko'rsatkichdir. Xalqaro ilmiy hamjamiyat ekspertlari Rossiya, Xitoy, AQSh va boshqa mamlakatlar tobora tajovuzkor, dushmankor va millatchi bo'lib borayotgan bir paytda Yer sayyorasi har qachongidan ham halokatga yaqinlashayotganini aytmoqda. Mutaxassislarga ko'ra, millarning hozirgi holati bir vaqtning o'zida bir necha yo'nalishlarda global vaziyatning keskin yomonlashishini aks ettiradi. Buning asosiy omillari qatorida yadro qurolidan foydalanish xavfining ortishi va qurol-yarog' ustidan nazorat qilish tizimining susayishi ham mavjud. Olimlarning ta'kidlashicha, yarim tungacha bo'lgan 85 soniya muqarrar yakunni bashorat qilish emas, balki ogohlantiruvchi signaldir. Loyihaning maqsadi hukumatlar va jamoatchilik e'tiborini o'sib borayotgan xavf-xatarlarga qaratish va voqealar rivoji, siyosiy qarorlar hamda xalqaro hamkorlikka bog'liqligini ta'kidlashdan iborat. Qayd etish kerak, qiyomat kuni soati millari orqaga surilgan davrlar ham bo'lgan. Masalan, 1991-yilda sovuq urushning tugashi, SSR parchalanishi va yadroviy arsenallarni keng miqyosda qisqartirish jarayonlari tufayli millar orqaga keskin surilgan hamda yarim tungacha qolgan vaqt 17 daqiqani tashkil etgan. Bu eng xavfsiz davr hisoblanadi, biroq shundan keyin soat millari faqat oldinga surilmoqda.